Bitta ariza, 6ta xizmat. Endilikda Davlat xizmatlari agentligi tomonidan aholiga yanada qulaylik yaratish maqsadida manfaatdor vazirlik va idoralar bilan hamkorlikda tug'ilish bilan bog'liq bo'lgan davlat xizmatlarini kompozit tarzda ko'rsatish tartibini bosqichma-bosqich joriy etish rejalashtirilmoqda. Eng zamonaviy markazlar bugun o'z xizmatlari bilan fuqarolar xizmatida. Beruniyliklarga ham ana shunday imkoniyatlar yanada yaqin keldi. Bitta ariza, 6ta xizmat. Bu nima degani? Bunda tug'ruqxonadan bola tug'ilganligi to'g'risida ma'lumotnoma berish, FHDO bo'limida bola tug'ilganini qayd etish, bolani otasi yoki onasining doimiy yashash manziliga ro'yxatga qo'yish, farzand tug'ilganda beriladigan bir martalik nafaqa pulini olish, poliklinikaga ro'yxatga qo'yish va bolani maktabgacha ta'lim muassasasiga navbatga qo'yish kabi harakatlar elektron ravishda bir vaqtda amalga oshiriladi. Ushbu davlat xizmatidan foydalanish uchun birgina FHDO bo'limiga murojaat qilishning o'zi kifoya. Beruniy tumani ko'rkiga ko'rk bag'ishlab turgan zamonaviy davlat xizmatlari markazi ana shunday yana ko'plab imkoniyatlarni bir joyga jamladi. Muassasa ilgari kichik binoda joylashgan, xonalari va fuqarolar kutish zali ham biroz tor edi. Bu esa mijozlarga ham markaz xodimlariga ham xizmat ko'rsatishda ayrim noqulayliklar keltirib chiqarardi. 540 kvadrat metr maydonni egallagan yangi bino tuman markazidan joy oldi. Eng so'nggi qulayliklarga ega va axborot texnologiyalari vositalari bilan ta'minlangan, zamon talablariga javob beradigan ushbu binoda endilikda keng ko'lamda xalqimiz uchun davlat xizmatlari ko'rsatilmoqda. Darhaqiqat, yangi markaz binosida barcha qulayliklar mujassam. Inshootda dam olish xonasi, tibbiyot xonasi hamda bolalar maydonchasi mavjud. Bundan tashqari, fuqarolar uchun yana bir qulaylik. Adliya vazirligi tomonidan tashkil qilingan huquqiy maslahat byurosi ham shu joyning o'zida bepul tushunchalar berib boradi. Bugungi kunda Taxtako'pir, sonimga birga yangadan shakllantirilgan, yaqindagina shakllantirilgan Bozor rayonlari, Shomon rayonlarida yangadan mamlakat xizmatli imoratlarni qurish jumlalari olib bormoqda. Sizlar mening subyektlar sonimga birga fuqarolarimizga o'zini o'zi xizmat ko'rsatuv zonasi, ya'ni har bir fuqaramiz o'zining belgilangan elektron kulish orqali so'm mamlakat xizmatidan foydalanadigan joyga qo'yilgan. Kirish qismida joylashgan zal keng va shinam ko'rinishda bo'lib, barcha qulayliklar yaqqol ko'zga tashlanib turadi. Elektron navbat uchun maxsus uskuna o'rnatilgan. Talonni olib, kutish zaldagi shinam o'rindiqlarga joylashib, navbatingizni kutishingiz mumkin. Monitorlar esa navbatingiz kelgani haqida xabardor qilib, qaysi qabul oynasiga o'tish kerakligidan belgi beradi. Fuqarolarga xizmatlar juda tez, qulay va sifatli olib borilmoqda. Oldin ilgari bunaqa imkoniyatlarimiz yo'q edi. Masalan 2019-yilda 68982 xizmat ko'rsatilgan bo'lib, shulardan 410 ta yuridik shaxslarga, 790 ta jismoniy shaxslarga xizmat ko'rsatildi. Qariyb 2,5 mingdan ortiq fuqaro ish bilan ta'minlandi. Bugungi kunda Beruniy tumani davlat xizmatlari markazi orqali 130dan ortiq turdagi davlat xizmatlari ko'rsatiladi va shu yilning o'zida 23 mingdan ortiq davlat xizmatlari taqdim etildi. Shundan 185 ta yuridik shaxslar va 286 ta jismoniy shaxslar tadbirkorlik subyekti sifatida davlat ro'yxatidan o'tkazildi.